Hurmatli obunachilar, man sizlarga hozir, qaranglar, qanaqa chiroyli shubamizni обзор qilib beraman. Kecha esinglarda bo'lsa, 300 dollarga bitta shuba qo'ygandim. Juda ham ko'pchiliklar so'radinglar. Bugun yana скидка ga tushgan, juda ham zo'r narxga tushgan скидка dagi tovarimizni обзор qilib beraman. Qaranglar, buni rangi shunaqa chiroyli фиолетовый va och grafit rangda va asalligini qaranglar, yenglari 3/4, ozgina kalta bo'ladi. Uzunligi 65 santimetrda, поперечный мех lariga e'tibor bering, quyu, judayam qalin, hattoki tegi ko'rinmayapti. Buni размер i турецкий da 46 va 44 размер ga to'g'ri keladi, советский da 50, 52 размер ga to'g'ri keladi. Katta размер lar ham bormi deganlar uchun, mana o'zi ikkita dona qolgan, hurmatli obunachilar. Mana katta размер da турецкий da 50, 48 размер ga to'g'ri keladi, chunki ozgina oversize roq. 450 dollarda, hurmatli obunachilar. Tezlik bilan yozmasanglar, yana tugab qoladi, bizadan xafa bo'lib qolasizlar. 450 dollarda, qani, kimga nasib qilarkin va yana 400 ming so'mlik eko meximizga ham ega bo'lasiz, tekinga beramiz.